O, Umidjon ukam bormisiz? Kalendarchi ukam keldi deb qo'yaylik. Va, kalendarchi ukam keldi mana. Kalendarlardan aytinglar, Qahramonjon, ayting do'stim. Alisher aka. Mana 12-mart. 12-mart, 12 Ko'pchilik mart. borish. Kalendar bor. Yakshanba bu ham. Anami? Aniq. Hozir yolg'on bo'lsa-chi? Rost. Tushaptimi? E, to'xtang, to'xtat. 93lik. 436. Yakshanba ekan. To'g'ri ekan. 2023 ko'ring. 23'te. To'g'ri. To'g'ri ekan, Umidjon. O'g'lingiznikini ayting. O'g'limniki. Bilmayman, o'g'limniki. Esimda yo'q. 14 aprel. Ha. Juma. To'ppa to'g'ri. Ayting. Qani aytingchi, qori. 5-oktyabr. Payshanba. To'ppa to'g'ri. 22 13 dekabr. yanvar. Juma. 22 dekabr. 2020. Nechinchi dedingiz? 23. Juma. 13 yanvar. 22. 13 yanvar. Juma. To'g'ri. 22 dekabr. 22 7 may. Oh, ko'payib ketdi-yu. Yakshanba. To'xtab tur. 22 dekabr. To'g'ri. Ha, to'g'ri sizniki. 22 dekabrchi. Juma. To'ppa to'g'ri. Umidjon ukam. To'ppa to'g'ri, hammasi to'g'ri. Hammasi to'g'ri chiqyaptimi? Hammasi to'g'ri chiqdi. Xafa bo'lishidan xafa emasmisiz? Yo'q. Kim edi? Sanjar Bardayev. Bu yoq kim edi? DJ Dilshod Ergashev. 192. Bo'ldi, Umidjon. Rahmat. Necha? Davron Muhiddinov DJ. Ko'rishamiz. Yaxshi o'qib qoling. To'g'ri topganingiz. O, Rahmat. Topdingiz deng. ha, topdingiz deng. Topdingiz. Rahmat. Anaqa qilmang, serlamang. Siz. Bo'pti, Umidjon.